İnsoniyat tarixidagi eng og'ir jinoyat deya ta'riflanadigan odam savdosiga qarshi kurashish bugungi kunda barcha davlatlarning oldida turgan va bartaraf etilishi zarur bo'lgan muammosidir. Olib borilayotgan tezkor tadbirlar natijasida sodir etilishi mumkin bo'lgan yana bir mudhish holatning oldi olindi. 2023 yilning iyul oyida J ismli fuqaro Navoiy shahri hududida joylashgan suzish havzalariga borgan vaqtda o'zlariga avvaldan tanish bo'lmagan 2 nafar qizga Birlashgan Arab Amirligining Dubai shahriga olib ketishni taklif qiladi. Shu joyda telefon raqamlarini almashgandan so'ng J ismli fuqaro qizlarning biriga qo'ng'iroq qilib, tinimsiz ravishda Dubai shahriga borishga undab keladi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda hamkorlikdagi huquqni muhofaza qiluvchi organlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida J ismli fuqaro o'zining Zarina ismli tanishi orqali ushbu qizlarni moddiy manfaat evaziga Birlashgan Arab Amirliklarining Dubai shahriga sotib yubormoqchi ekanligi aniqlandi. Holat yuzasidan tezkor qidiruv tadbirlari olib borilib, J ismli fuqaro bir nafar qizni Toshkent xalqaro aeroporti orqali Dubai shahriga jo'natmoqchi bo'lgan vaqtda qo'lga olindi. Hozirda unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilib, holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, tadbir doirasida ushbu jinoyatga daxldor bo'lgan 1996 yilda Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida tug'ilgan, millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, muqaddam sudlanmagan, oilali, vaqtincha ishsiz, bir necha marotaba Birlashgan Arab Amirliklariga odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlarni sodir etish maqsadida borib kelgan, Zarafshon shahrida ro'yxatda turib, Navoiy shahrida yashovchi Jabborova Zarnigor ixtiyor qizga nisbatan qidiruv e'lon qilindi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati.